Брат, menga avtomatik mashina kerak, mandan zerikdim. Tez zo'ridan bering. Bo'ldi uka, vahima qilmang. Qilib beramiz bitta shunaqasini. Ukam, siz uchun eng zo'rini ko'rsataman. Hoffman firmasidan 8 kilolik, hop, inverter motorli kir mashinamiz bo'ladi. Kir mashina полный sensorda ishlaydi. Motori ham BLDC inverter motor bo'ladi. Ekonomikalar A3 ta plyusli bo'ladi. 30-40% tokingiz bemalol ekonom qilib ishlatib beraveradi. Hop, buni ichlarini ko'rsangiz bo'ladi. Ichlari ham ancha keng, haqiqiy алмазный diamond baraban qilingan bo'ladi. Bemalol 7-8 kishilik ro'zg'orga yetib ortadigan mashina. Bunimiz o'zini funksiyalariga kiradigan bo'lsak, 14 ta funksiyasi bo'ladi, ikkita funksiyasi пар bilan ishlab beradi. Bu tomonida yana отдельный funksiyalari bor, замачивать, kirni yuvib ko'rsangiz bo'ladi, kirni yuvishdan oldin. Keyin ночной стирка lari bor, kech paytda buni yoqib qo'ysangiz, без shovqin, без vibratsiya ishlab beraveradi. O'ta dog' bo'lib ketgan, kiyimda bakteriyalar ko'payib ketgan kiyimlar uchun mana super spa funksiyasi bor, buni yoqib qo'yasiz, o'zi чётко qilib tozalab beradi. Bu kir mashinamizni siz uchun narxini eng arzon narxda 415 dollar qilib beramiz. 100 gacha bekorga olib borib ham beraveramiz. Sizlarga ham qiziq bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Sizlarni ham uylargacha бесплатный доставка si bo'ladi.